Assalomu alaykum do'stlar. Biz Sariq operatsiyani o'tkazdik. Bugungi operatsiyamiz cho'tta plastika jana uvalo palata plastika deb ataladi. Ustamiga qarab, jeb bo'lmasa, qo'ng'ir taquvni yo'g'otuv operatsiyasi. Patsiyentimiz o'ta kuchli qattiq qo'ng'ir taqib kelib, bundan tinglovchilar ta'lim sindrom machina yaqinlaydi bo'lib, dem olib, to'xtab, o'shanda 15 sekund, 20 sekundgacha to'xtab dem olgan. Ana negizida Sariq boshqa amaliyot qilib odam o'sha turmen ishlaganda charchab turadi. 5-6 yildan beri qiynalib keladi. Hozir operatsiyaga oldik. Operatsiyadan yengillik to'xtayversa, o'sha davriy patsiyentimiz qo'ng'irdan taqadi. Kimda o'shanda qo'ng'ir taqadigan bo'lsa, shunday problema paydo bo'lgan bo'lsa, kelingizlar, biz sizga ko'rib konsultatsiya olib ketamiz.